Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Avvalgi video lavhalarimizda juda ko'p marotaba zaytun yog'ining foydali xususiyatlari haqida ma'lumotlar taqdim etganmiz. Bugun esa zaytun yog'i haqida qisqa va londa ma'lumotni taqdim etamiz. Albatta, bilib qo'yganingiz yaxshi. Zaytun yog'i va mevasi bugungi kunda sog'lom taomlanishning eng asosiy elementlaridan biri hisoblanadi. Zaytunning eng ahamiyatli jihati kunning har qanday qismida ham iste'mol qilish mumkin. Demak, zaytun moyining foydalari: yurak faoliyatini mustahkamlab, qon tomirlar elastikligini oshiradi. Ko'rish o'tkirligiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Jigarni tozalaydi. İçəklər fəaliyyətini yaxşılaydı. İmmunitetini mustahkəmləydi. Ağız boşluğu kəsəliklərinin aldını aladı. Ayollarda kökrək bezi saratonu rivojlanış xavfını kəməytirədi. Orqanizmni toksinlərdən tozalaydı. Nonushta vaqtida zaytun iste'mol qilish moddalar almashinuvini yaxshilab, kun davomida tetik qiladi. Salatlar uchun zaytun yog'idan foydalanish esa ovqat hazm bo'lishini yaxshilaydi. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qisqacha, ammo juda ham foydali bo'lgan ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Hayron o'z kanalini kuzating va doimo sog' salomat bo'ling.